Joriy yilning 28-iyun kuni qabul qilingan avtotransport vositalaridan foydalanishda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi 298 sonli prezident qarorida tonirovkadan tashqari avtotransport vositalarining majburiy texnik ko'rigi bo'yicha ham fuqarolarga bir qancha qulayliklar yaratildi. 2022 yil 1 sentyabrdan boshlab ishlab chiqarilganligiga 10 yilgacha bo'lgan. Bunda 10-yil ham inobatga olinadi. Jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifadagi, ya'ni yengil avtomobillarning texnik ko'rikdan o'tkazilishi ixtiyoriy bo'ldi. Ya'ni fuqaro o'zi istasa, o'zining xavfsizligi uchun ushbu muddat oralig'ida borib texnik ko'rikdan o'tishi mumkin. Bu majburiy degani emas. Ishlab chiqarilganligiga 6 yildan ko'p bo'lmagan yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan transport vositalari hamda ishlab chiqarilganligiga 11 yildan 14 yilgacha bo'lgan. Bunda 14-yil ham inobatga olinadi. Jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifadagi transport vositalari 2 yilda bir marta texnik ko'rikdan o'tkazilish tartibi belgilandi. Ishlab chiqarilganligiga 6 yildan ortiq bo'lgan yuridik shaxslarga tegishli transport vositalari, ishlab chiqarilgan yili ma'lum bo'lmagan transport vositalari hamda ishlab chiqarilganligi 15 yil va undan ortiq bo'lgan jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifadagi transport vositalari 1 yilda bir marta texnik ko'rikdan o'tkazilish tartibi belgilandi. Tirkamalar haqida gapiradigan bo'lsak, tirkamani shatakka oladigan shatakchi transport vositasi qachon texnik ko'rikdan o'tkazilishi belgilangan bo'lsa, tirkama ham o'shanday vaqtda texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Endi bir jihatga ahamiyat bering. Haydovchi va yo'lovchilar atrofdagi fuqarolarning salomatligini asrashni inobatga olgan holda, xoh jismoniy, xoh yuridik shaxsga tegishli bo'lsin, quyidagi transport vositalari 1 yilda 2 marta texnik ko'rikdan o'tkazilish tartibi belgilandi. Bular: tijorat asosida yo'lovchilar tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi yengil avtomobillar, avtobuslar, trolleybuslar, tramvaylar va o'rindiqlar soni haydovchining o'rindig'idan tashqari 8-10 ortiq bo'lgan. Odamlarni muntazam tashish uchun jihozlangan yuk avtomobillari, yirik gabaritli, og'ir vaznli va xavfli yuklarni tashish uchun maxsus transport vositalari va ularning tirkamalari. Ko'pchilik haydovchilarni qiziqtirayotgan savolga javob beramiz. Transport vositasi belgilangan tartibda qayta jihozlangandan so'ng qayta ro'yxatdan o'tkazilish vaqtida majburiy texnik ko'rikdan o'tkaziladimi? Javob yo'q. Sababi belgilangan qarorga ko'ra transport vositasi qayta jihozlangandan so'ng qayta ro'yxatdan o'tkazilishida faqatgina Davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimi tomonidan agregat raqamlarning mosligi tekshiriladi xolos. Majburiy texnik ko'rik ixtiyoriy bo'lgani yaxshi, lekin transport vositasiga o'rnatilgan gaz balonning texnik sozligini o'z muddatida sinovdan o'tkazishni unutmang. Ushbu muddatlar 2015 yildagi Vazirlar Mahkamasining 326 sonli qarori bilan belgilangan. Bular: transport vositasiga o'rnatilgan siqilgan tabiiy gaz balonlarining sinov muddati 3 yilda bir marta. Shuningdek, suyultirilgan neft gaz balonlarining sinov muddati 2 yilda bir marta. Ushbu muddatlarni hech qachon o'tkazib yubormang. O'zingiz va atrofdagilar salomatligini asrang.